Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barchamizga kirib kelgan oylarning sultoni Moh Ramazon muborak bo'lsin. Bugungi suhbatdoshimiz Toshkent shahar imom xatibi o'rinbosari Abduqahhor Yunusov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Domla ro'zayu Ramazon oyi sizga muborak bo'lsin. Rahmat sizga ham va jamoangizga ham muborak bo'lsin. Suhbatimiz avvalida ko'pchilikka ayon bo'lsa-da, bu oyning fazilatlari, bu oyda qilinadigan amallar haqida to'xtalib o'tsangiz. Avvalambor, barcha yurtdoshlarimizga assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh. Moh Ramazon, Ramazon Karim oyi muborak bo'lsin. Fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizni va barcha ichki ishlar xodimlarini, rahbarlarini, hammalarini bu ulug' oy muborak oy bilan chin dildan tabrik etamiz. Dar haqiqat, umuman olganda bu roza ibodati butun dunyo mo'min musulmonlarga farz qilingan ibodat hisoblanadi. Janob Rasul alayhi salatu vasallamga Alloh taolo Qur'oni Karim oyatlari, Baqara surasining 183 oyatda marhamat qilib aytadiki: "Astaid billah, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Ayyama ma'dudat, sadaqallohu alazim. Ey iymon keltirgan bandalar, sizlardan avvalgilarga roza ibodati farz qilingandek, sizlarga ham roza tutish farz qilindi sanoqli kunlarda dedi. Demak, bu roza faqat ummati Muhammadiyaga xos ibodat emas, boshqa ummatlarga ham farz qilingan, ammo biroz tartibi aytganingizdek, kayfiyati boshqacha. Bu roza ibodatini boshqa xalqlardan farqli o'laroq erta tongdan o'sha saharlikdan kunbotgunga qadar yeyish ichishdan o'zini deyishga bu ro'zaning shartlari mana shu bilan ro'za ibodati komil bo'ladi. Ana endi yana ham bir mukammal bo'lish uchun albatta ro'zador tilini g'ibatdan ko'chada yurganida har bir qadamida u hatto avtoulovni boshqarayotganda va hokazo odamlarga umuman olganda azor berishdan o'zini tiysa o'sha va'da qilingan inshaalloh jannatdan xos eshik rayon eshigidan kiradi. Roza sababidan inson qalbi poklanadi, jasadi poklanadi, ruhi poklanadi va nima? O'sha insonga Alloh taolo Rasul alayhisolatu vasallam tomonlaridan va'da qilingan gunohlar kechirilishligiga eng ana shunday bir riyo aralashmaydigan, birov ko'rsin, birov bilsin degan mana shunday maqtanishlik aralashmaydigan ulug' ibodat hisoblanadi. Bugungi kunda respublikamizda avtotransportlar soni oshib bormoqda. Bu o'z-o'zidan tirbandliklarni kelib chiqarish mumkin. Tirbandliklar vaqtida haydovchi va piyodalarni orasida kelishmovchiliklar, asabbuzarliklar keltiradi. Shundan keyin qoidabuzarliklar ham kelib chiqishi mumkin. Aslida qonun qoidalarga rioya qilish, tartiblarga amal qilish ibodatning bir ko'rinishi deya olamizmi? Nima deya olasiz shu haqda? Haqiqatda biz bugun ulug' oylarda, muborak kunlarda turibmiz. Nafaqat ro'zador, balki ro'za tutmagan kishi ham qizil chiroqda to'xtab o'tishlik birovning haqqiga, musulmonning haqqiga rioya qilishga tenglashtiriladi. Qizil chiroqda to'xtamasdan o'tishligi bu esa birovning haqqiga xiyonat hisoblanadi. Ana endi ro'zani savobini to'laligicha o'zimda mujassam qilaman, ro'zadorga beriladigan ajr savoblarga to'la egalik qilaman degan har bir mo'min musulmon odam albatta yo'lda harakatlanayotganda bu qoidalarga ko'proq jiddiyroq ahamiyatli bo'lishligi va haydovchi yo'lda yurar ekan piyodalarni ko'proq hurmat qilishligi. Chunki mana shu noto'g'ri xatti-harakati bilan birov eh desa yoki birovni ko'nglini ortib qo'yilsa mana shu vaqtda, demak o'sha ro'zadorga berilgan savoblar o'z-o'zidan kamayishga sabab bo'ladi. Alloh taolo bundan hammamizga o'zi insof tavfiq bersin. Asli ko'chada yurish qoidalari qanday edi? Alaykum bis-sakina deydilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hatto ibodatga, boshqa kunlarda ham ibodatga kelayotganda oyoqlarni tapillatib, har xil ovoz chiqarib emas, balki ohistalik bilan harakatlanishga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarni bir necha marotaba mana shunday ta'lim berganlar. Ro'zador hamisha hamma vaqt xo piyoda bo'lsin, xo haydovchi bo'lsin, yo'lida yurganda albatta hushyor bo'lishligi. Chunki ro'zador biroz masalan ochligi sababli, ya'ni o'sha ro'zadorligi sababli o'zida biroz boshqaruvni yo'qotish holatlari bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Shu sababdan har bir ro'za tutgan inson o'zini ishida, o'zini mas'uliyatida davom etishlikka
ulamolarimiz tomonidan ko'p bora eslatiladi. Bu esa o'zining birinchi navbatda hayotini xavfsizligi bo'lsa, ikkinchi tarafda o'sha o'zgalarni, yon atrofdagi yurtdoshlarga mana shunday holatda ham o'zini yo'qotmagan holatda muomala munosabatda bo'lishligi, avtoulovni boshqarayotgan vaqtda har xil qo'pol so'zlarni gapirmasligi, chunki ro'zasiga zarar yetadi. Ro'zasiga zarar yetmagan boshqa holatlarda ham inson o'zi bu beodoblikdan saqlanishlikka ko'p bora qiziqtiriladi. Chunki agar biz ro'zada o'zimizni tarbiyalab olsak, demak boshqa kunlarda ham o'zimizni o'sha yon atrofdagilar bilan bo'lgan muomala munosabatimizga davomiy faqat ro'za kunlarida emas, boshqa kunlarda ham ajrga, savobga ega bo'lib boraveramiz. Ayni Ramazon kunlarida masjidlarimiz atrofida avtotransportlarni ko'payishi o'z-o'zidan ko'rinib turibdi. Sizni bunga bo'lgan munosabatingiz? Bugungi kunda respublika miqyosida, ayni Toshkent shahar misolida ulamolarimiz rahbariyat bilan mana shunday kelishilgan holatda birinchi navbatda u yerga o'sha ibodatga tashrif buyuruvchilarni odob-axloqqa chaqiriladi. Ya'ni masjidga uyi yaqin bo'lgan kishilar bo'lsa, masalan, piyoda yurib chiqishligi alohida bu taqsimga sazovor. Savobi ko'proq bo'ladi. Yoki masalan 4-5 kishi kelayotgan bo'lsa, har bir 4-5 kishini bittadan mashinasi emas, ikkitadan ham mashinasi bo'lishi mumkin, lekin bir kishi o'sha avtoulovni boshqarsa-da 4-5 kishi kelib, uni ham o'sha belgilangan tartibda qo'yishligi ayni muddao bo'ladi. Chunki belgilangan tartibga qo'ymasdan yo'lni to'sib qo'yish oqibatida yong'in chiqqanda uni o'chirishga xizmat qilgan mashina yoki tez yordam mashinasi favqulodda masalan tug'ruqxonaga borish kerak bo'lgan ayol bo'lib qolishi mumkin. U vaqtda tirbandlikni sababchi bo'lgan bo'lsak, albatta u kim bo'lishidan qat'iy nazar gunohkor bo'ladi. Shuning uchun biz ayni kunlarda taravih namoziga boradigan yurtdoshlarimizdan, barcha hamshaharlarimizdan iltimos qilib qolgan bo'lardikki, imkon qadar o'sha mashinani o'rnatilgan tartibda qo'yishlikni. Ayni mana shunday katta jamoat yig'ilgan bir vaqtda mashinalarni tartibga solib turuvchi mana shu GAI xodimlariga ham o'z o'rinda tashakkurimni bildirib qo'ymoqchiman. Shoshqalolar mavzusi. Iftorlikni o'z vaqtida qilaman degan haydovchilarga munosabatingiz? Haqiqatda aynan o'sha og'iz ochishga 15-20 daqiqa qolgandir. Ko'pchilik haydovchilar juda ham o'sha bir mashinani belgilangan tartibda ancha yuqori haydashga yoki g'azablanishga o'tadi. Albatta bunday kishilarga munosabatimiz salbiy. Chunki eng avvalo inson umuman olganda hayotida biror bir ishni reja qilar ekan, rejali inson albatta u maqtaladi. U inson tahsinga sazovor. Nima uchun? Chunki rejadan 5-10 daqiqa o'tishi mumkin, ammo voy esimdan chiqib qopti, voy unday bo'pti degan holatlar insonda o'sha ayniqsa avtoulovni boshqarayotganda avariya holatlarini keltirib chiqaradi. Yoki bitta Alloh xasrasin bir insonning hayotiga zomin bo'lishi mumkin. Ana endi shariy nuqtai nazardan shu narsani yurtdoshlarimizga eslatib qo'yamizki, masalan, og'iz falon vaqtda ochiladi dedimi? 1-2 daqiqa, 5-10 daqiqa o'tdimi? O'sha aytilgan vaqtni o'zida Allohning izni bilan ochilaveradi. Ya'ni yoki imkon topsa suv bilan ochib yo'lda davom etib, endi ayni shu vaqtda taom yeyish farz degani emasdi. Shuning uchun biz barcha haydovchilarni va piyodalarni, umuman ro'zadorlarni mana sakinat bilan ro'za tutyapmiz. Ro'za oyini qadri, fazilati uni ulug'lagan holatda atrofimizdagilarni ham hurmat qilishga chaqiramiz. Ya'ni o'sha savolingizni yana ham kengroq javob beradigan bo'lsak, aynan o'sha 1-2 daqiqa, 5-10 daqiqa, hattoki necha daqiqa o'tib ketishda qat'iy nazar u ro'zadorga zarar yetmaydi o'zini vaqtida ochmasa. O'zini vaqtida ochishlik bu sunnat. Endi ba'zi kishilar bo'ladi, masalan, hattoki dasturxon atrofida o'tirgan bo'lsa ham, o'sha belgilangan tartibdan 10 minut, 20 minut o'tkazishlik endi bu kibrni belgisi. Mana men shuncha vaqtgacha o'zim och tura olaman, men shuncha vaqtgacha chanqoqlikka chida olaman deb o'zini ko'rsatgandek bo'lib qolar ekan. Shuning uchun imkon topsa vaqtida ro'zalarni og'izlarini ochadilar duolari bilan. Ayni yo'lda ketayotgan bo'lsalar, shoshmasliklarini biz yana bir bor eslatib qo'yamiz. Biz doimo harakat ishtirokchilaridan o'zaro xush muomala bo'ling deb
so'raymiz. Ayni shu kunlarda va umuman qilib aytganda dinimiz bu haqda qanday munosabat bildiradi? Eng avvalo bir narsani unutmasligimiz kerak. Inson ko'zini ochib, o'zini xizmatiga o'zi yaray olishi bu juda katta yaratgan Robbimiz tomonidan berilgan bir imkoniyat hisoblanadi. Demak, ko'chaga bir qadamni qo'yib chiqish o'zi ne'mat. Transport vositalaridan foydalanish ham o'zi ne'mat hisoblanadi. O'zini o'sha hurmat qilmaydigan yoki o'ta kibrga berilgan ba'zi bir o'sha piyodalarga ham nasihat qilmoqchi edik. Masalan, men o'zim ham shaxsan avtoulug'ni boshqaraman. Piyoda deb hurmat qilib o'tkazasiz yoki uni haqqi deb o'tkazayotgan vaqtingizda bemalol telefonda foydalanib o'tishlik bu menimcha qonunlarda ham taqiqlanadi. Aynan piyodani mana shunday yo'l kesib o'tayotgan bir vaqtda belgilangan tartibda tezlikni oshirmaslik bu har bir insonga vojib bo'ladi. Bunda chunki vazifiy masalalarda inson hayoti mamotiga taalluqli bo'lgan masala turadi. Demak, bunda bir kishi tezlikni oshirayotgan kishi ko'z o'ngida namoyon bo'lsin, o'zini ahli oilasi, ota-onasi, aka-ukalari, buva-bobolari o'tib ketayotgan, xuddi o'ziga o'xshab tezlikni oshirayotgan kishi ana shunday kunlarda noxush bir insonni, xonadonni azaga aylantirish qanchalar to'g'ri? Inson o'ziga o'zi savol berib yashash kerak. Va ikkinchi bir tarafi borki, ya'ni o'sha qizil chiroqlardan bemalol ko'rmayapti deb o'tishlik musulmon odamni nafaqat Ramazon kunlarida, balki boshqa kunlarda ham u masalan, kamera ishlayapti, ishlamayapti, ko'rmayapti desa, haqiqiy bizda to hayotimizni so'nggi kungacha o'zi majoziy ma'noda aytilganda o'zi kamera bor bizda o'zimizda. Ba'zi kishilar bor. Gayini ko'rsa qo'rqib ketadi. Lekin o'sha gayi xodimidan oldin Xudodan qo'rqib harakatlanagan bo'lsa, demak, uni yana bir xotirjamlik ne'mati bilan ne'matlanganiga o'zi ham ishonch hosil qiladi. Shunday qoida borki, zararlanish ham, zarar berish ham yo'q. Mana shu qoidani o'zlariga shior qilib olishlik bugun har bir haydovchini ham, piyodani ham, umuman ko'chada yuradigan katta-yu kichik, ho musulmon bo'lsin, ho musulmon bo'lmagan kishilar bo'lsin, hammamizni birdek vazifamiz hisoblanadi. Sizga yana bir bor katta rahmat tashrif buyurganingiz uchun. Muborak oylarda har bir yurtdoshimizni xonadonida yaxshilik bo'lsin va yo'lda harakatlanayotgan vaqtda odob bilan, bir-birlariga xushmuomalalik bilan, eng yaxshi bir tabassum bilan ularga muomala qilib manzillarga doimo sog'-omon yetishlarini so'rab qolaman. Aziz yurtdoshlar, yo'l harakati qoidalariga nafaqat mohir Ramazonda, balki umrimiz davomida rioya qilinish orqali biz o'zimiz va yaqinlarimiz hayotini asrab qolgan bo'lardik. Barchamizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.